İnsoniyatning rivojlanish bosqichida har bir davrning o'z o'rni, ahamiyati mavjud. Miloddan avvalgi 3-2 ming yilliklarni qamrab olgan bronza davri Markaziy Osiyoda tub o'zgarishlar yuz bergan davr hisoblanadi. Bu avvalambor qalay, mus va qo'rg'oshin qorishmasidan tarkib topgan bronzaning ixtiro qilinishi bilan bog'liq bo'lgan. Bronzaning kashf etilishi tufayli mehnat va ov qurollari takomillashgan. Bu davr yodgorliklarini biz arxeologiya borasida olib borilgan salmoqli izlanishlar, tadqiqotlar orqali yaxshi bilamiz. Bronza davrida insonlarimiz, ajdodlarimiz taraqqiyotida o'zgacha bir rivojlanish davri bo'lgan, taraqqiyot davri bo'lgan. Buni olimlar bitta so'z bilan juda chiroyli qilib patriarxat davri ham deydi. Ya'ni ota urug'ini boshlangan davri. Nima uchun boshlandi ota urug'i? Biz o'sha paytgacha matriarxat tizimi deb kelingan, ya'ni ona urug'i davri. Patriarxat davrini boshlanishiga sababni o'zi ham chorvachilik bilan dehqonchilikni alohida kasb sifatida ajrab chiqishi bo'lgan. Bronza davrigacha bu ikkala soha birgalikda bo'lgan. Masalan, bitta qabila ham o'zlari xohlagan, o'zlari bilganicha dehqonchilik bilan ham shug'ullanishgan. Daryo yoqalarida, soy yoqalarida. Shu bilan birga yaylovlarda, o'tloqqa boy joylarda o'zlarini ham yemishi uchun, oziq-ovqati uchun kerak bo'lganligi sababli chorva bilan ham shug'ullanib kelishgan. Lekin birdaniga ikkala yumush ham bitta insonni yoki bitta oila uchun bu og'irlik qiladi. Tabiiy hol bu. Shu holat bronza davriga kelib ancha yorqin namoyon bo'ladi. Shu bilan birga bizda Surxondaryo hududimiz bugungi kunda, ya'ni O'zbekistonning janubiy hududi bronza davri bo'yicha eng dehqonchilik yaxshi rivojlangan, gullab-yashnagan hudud bo'ladigan bo'lsa, bu hududga qo'shni Turkmaniston hududlaridan, hozirgi zamonaviy tarzda aytadigan bo'lsak, Turkmaniston hududlaridan dehqon jamoalari ko'chib kelib joylashgan. Va shu jamoalar surxondaryolik jamoalarimizga, ajdodlarimizga dehqonchilik sir-asrorlarini o'rgatgan deb o'sha arxeologik artefaktlar natijasida asoslab ko'rsatilgan. Dehqonchilik alohida kasb sifatida ajrab chiqishi bu uni faqat qaysidir bir inson toifasini, kishi jamiyat toifasini faqat dehqonchilik bilan shug'ullanishga chorlaydi. Qaysidir bir insonlar jamiyati o'zini dehqonchilikda unumdorli deb bilsa, qobiliyatli deb bilganlari faqat dehqonchilik bilan shug'ullanishga o'tadi. Dehqonchilik bilan cheklanadi. Dehqonchilikda o'zlarini sinab olmadini ko'rmaganlari esa chorvadan sinab ko'rib, alohida kasb sifatida yaylovlarda chorvachilikni rivojlantirishga, tog' etaklarida chorvachilik bilan shug'ullanishga o'tishni boshlagan. Shuning uchun tarixda bronza davrini chorvachilik bilan dehqonchilik alohida kasb sifatida ajrab chiqqan, ya'ni birinchi mehnat taqsimoti yuz bergan davr sifatida e'tirof etiladi. Bronza davridagi O'rta Osiyoda ko'chmanchi chorvachilikka va o'troq dehqonchilikka asoslangan madaniyatlar ahli yashashgan. Ushbu madaniyatlar aholisining etnik tarkibini o'rganishga antropolog va arxeolog olimlar doimo qiziqish bilan yondashganlar. Olimlar bronza davrida Kaspiy dengizi bo'ylaridan to' Pomirgacha bo'lgan hududlarda O'rta Yer dengizi irqiga mansub aholi yashagan deb hisoblaydilar. Aynan bronza davridan boshlab juft oilalar paydo bo'ldi. Hozirgi biz o'sha jamiyatimizdagi juft oilalarning ildizi ham bronza davri bilan bog'liq. Har bitta juft oila bo'lgandan keyin u paytgacha bronza davrigacha qabila bo'lib yashagan bo'lsa, bitta qabilada 20 ta, 25 tagacha inson yashagan. Ularni oziq-ovqati, yashash turmushi birga bo'lgan. Demakki, erkaklar birgalikda shug'ullanib topishgan. Endi tasavvur qiling, alohida oila bo'lib ajrab chiqqandan keyin o'zini farzandi, o'zini oilasini boqish kerak. Har bitta kichik oila uchun endi yer kerak yoki chorva kerak. Xuddi shu tarzda bronza davrida sekin-astalik bilan ilk tabaqalanish jarayonlari, insonlar o'rtasida yerga bo'lgan ehtiyojni ortishi, yaxshi unumdor yerlarga bo'lgan ehtiyoj sezila boshladi. Bu o'z navbatida boshqaruv tarzida ham, ya'ni davlat boshqaruv ilk tizimlarini paydo bo'lishiga, yer taqsimoti
degan tushunchalarni kirib kelishi shu davr bilan rasmiy nima desam shakllangan desak bo'ladi. O'sha davrda qaysidir bir shahar deymizmi yoki qishloq makon deymizmi oqsoqoli ilk dastlabki davrlarda eng yetuk, yoshi ulug' fikrlash jihatidan ulug' insonlar qo'yilgan deb e'tirof etiladigan bo'lsa, nimasiga qarab qo'yilgan, demak ular halol fikr chiqaradi, to'g'ri taqsimotni olib boradi, shunisiga e'tibor berishgan. Keyinchalik esa bronzani so'nggi davrlarga kelganda janglarda o'zini ko'rsatgan qobiliyatli insonlarni boshqaruvga qo'yishni boshlashadi va u inson ham diniy, ham dunyoviy va harbiy hokimiyatni egasi sifatida butun o'sha qabila, urug'ni, tizimni boshqaruvni qo'lga olgan. Yer taqsimoti, chorva uchun yaylov taqsimotlarining barchasi ularning bo'ynida bo'lgan. Aholisi to'g'risida gap ketganda 5 ta nazariya bor. Birinchisi antropologik nazariya. Bronza davrida Markaziy Osiyoda Yevropa irqining O'rta Yer dengizi aholisi yashagan degan nazariya. Yana takrorlayman, Yevropoid irqini O'rta Yer dengizi tipi. Bu kim bu? Bu Kaspiy bo'ylaridan boshlab toki Salangacha tarqalgan. Afg'on yerlarigacha, Eron hududlarigacha tarqalgan. Antropologik qiyofa. Antropologik qiyofa Yevropoid irqida. Bunga nihoyatda katta arxeologik manba bor. Bu arxeologik manba Gonur yodgorligidan 3000 ga yaqin qabrni o'rganishi, Sopolli madaniyatdan 2000 dan oshiq qabrlarni o'rganishi mana bu antropologik qiyofaga, ya'ni Yevropoid irqiga oidligi haqidagi. Buning O'rta Yer dengizi tipiga oidligini ko'rsatuvchi arxeologik manba bu. Demak, bronza davrida yashagan aholi antropologik jihatdan Yevropoid irqiga oid bo'lgan aholi yashagan. Bular qirra burun, ko'zlari katta bo'lgan, yonoqlari qizil va soch soqollari qora bo'lgan odamlar. Surxondaryo viloyati hududida so'nggi bronza davriga oid eng dastlabki o'rganilgan yodgorlik Muzrabot vohasidagi Ulun buloq soy etagida joylashgan Sopolli tepa yodgorligi hisoblanadi. Shu bois Surxon vohasining so'nggi jez asriga mansub Sopolli madaniyat deb nomlangan. Bronza davrining moddiyati haqida gap ketganda shu fikrni berish kerakki, bronza davri odamlari nihoyatda yangilikka o'chmagan. Boya aytib o'tilgan hamma yangilik, ilk shahar, ilk davlat tushunchalari bronza davrida paydo bo'lishi. Butun xalqaro aloqalarga bronza davrida asos solinishi. Shu bronza davri odamlarning tafakkuridan dalolat beradi. Mana shu tafakkur rivojlangan xalq. Moddiyati ham rivojlangan bo'ladi. Chunki bu tafakkurdan bog'liq. Birinchi marotaba kulolchilikda 2,5 sulli xumdonlar bronza davrida paydo bo'ladi. Bronza davrida paydo bo'lgan xumdon 19-chi asrning oxirigacha hukmron bo'ldi. 2,5 sulli xumdon, olovxona pastda, ustida xilxona. Xilxonada kulolchilik buyumlari pishirilgan. O'zbekistonning janubiy hududi iqlim jihatidan kerak bo'lsa hozir ham insonlarni dehqonchilik bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni o'ziga tortadigan joy hisoblanadi. Chunki quyosh maksimal darajada yetib boradi, tushadi u yerga. Suv unumdorligi yetarli bo'lganligi uchun bronza davrida Ulan buloq soy, Boston soy degan soy yoqalarida o'sha Turkmaniston hududidan o'tib kelgan dehqon jamoalari Boston soy va Ulan buloq soy yonida yashayotgan ajdodlarimizga o'zlaricha boshqarib kelayotgan dehqonchilikni sir-asrorlarini o'rgatib, yanada takomillashtirib, ularni mukammallashtirib, bu dehqonchilikni haqiqiy egalariga aylantirishga darajasigacha olib kelib qo'ygan. Nimalarda ko'rishimiz mumkin bularni? Birinchi navbatda dehqon jamoalari o'troq yashaydi. Chunki dehqonchilik bu doimiy nazoratni, doimiy ishlovni talab qiladi. Shuning uchun o'troq yashagan joyda dehqonchilik bo'ladi. Inson uchun ham, ekin uchun ham asosiy manba bu suv. Quyosh yaxshi unumli tushib turadigan joy. Mana shu joy bizning Surxondaryo viloyatimiz o'sha paytda juda ham mana shu talablarga javob beradigan joy bo'lgan.
Shuning uchun insonlar u yerda o'troq yashab, shu Ulanbuloq soy, Boston soy yoqalarida, suv yoqalarida yashab, dehqonchilik bilan birga bilasizmi, ular faqat dehqonchilik bilan cheklanmadi. O'troq yashashganligi uchun hunarmandchilikni ham rivojlantirishdi ular. Hunarmandchilikni shu darajada rivojlantirishdiki, ular yasagan sopol buyumlar qo'shni hududlarga eksport qilindi, import qilib chiqarildi. Importga chiqib ketdi. Mana shu darajada yetildiki, ayirboshlash, u paytda hali pul muomlasi bo'lmagan paytda, aynan sopol buyumlari O'zbekistonning janubiy hududida yasalgan, hunarmandlar tomonidan yasalgan sopol buyumlar asosiy ayirboshlash manbayiga aylandi. O'zlarida yo'q bo'lgan tovarni boshqa hudud qabilalaridan oladi va biznikilar ularga sopol buyumlarni beradi. Bularni ham o'zini asosi bor. Mana hozirgi kunda Shimoliy Afg'oniston hududi, Turkmaniston hududi va Janubiy G'arbiy Tojikiston hududidagi bronza davriga tegishli yodgorliklar ochilganda, aynan bizni Surxondaryo viloyatida dehqonchilik bilan shug'ullangan o'sha hunarmandlarga tegishli bo'lgan sopol buyumlarimiz ularga tegishli bo'lgan hududlardan topilyapti. Ularga tegishli bo'lgan qaysidir bir topilma bizni hududlarimizdan topilyapti. Bu o'zaro aloqa bo'lganligi, chorvadorlar bilan dehqonlar o'rtasida aloqa bo'lganligidan dalolat beradi. Chorvadorlarimiz topilmalariga aloqada to'xtalishimiz kerakmiz. Chorvadorlar ko'chib yuradi-da, qayerda yaylov bo'lsa, ko'chib yurishga moslashgan ular. Bitta joyda muqim yasha olmaydi ular. Shuning uchun ular chorvador, shuning uchun ular ko'chmanchi deyiladi. O'troq va ko'chmanchi jamoa bor. Chorvadorlarga tegishli bo'lgan topilmalar o'troqnikiga nisbatan ajrab turadi. Arxeolog uni bitta ko'z bilan ko'rganda tez ajrata oladigan darajada farqi bor. Mo'ynchoqlarida ham, ayollarga tegishli bo'lgan zeb-zinat buyumlarida ham, idishlarda ham, mana sopol buyumlarida ham ularni farqi bor. Nimada? Asosiy ko'zga ko'rinadigan farq. Ular o'z-o'zidan ko'chib yurishini inobatga oladigan bo'lsa, nima desam, yo'lga chidamli, uzoq masofaga chidamli. Bu davrni yana bitta o'zi bronza davrini kashfiyoti g'ildirakni paydo bo'lgani, ya'ni aravalarni paydo bo'lgani. Aravalar orqali, demak, maxsus boshqa joylarni o'zlashtirishi, chorvadorlar tomonidan yangi hududlar o'zlashtirildi. Mahsulotlarni boshqa hududlar bilan aloqa qilishib, demak, ayirboshlash qilishdi. Bu davr aravalarni kashf etilgani, g'ildirakni kashf etilgani bilan ham alohida diqqatga sazovor. Xuddi shu chorvadorlarni ko'chib yurishi natijasida ularni sopol buyumlari, ya'ni idish tovoqlari yarashi kerakda ularni uzoq yerda yurish uchun mustahkam bo'lish kerak. Shuning uchun ular qo'pol yasagan, qalin yasagan. Dehqonlarga o'xshab, nima desam ekan, ikki yaruzli xumdon degan tushuncha bor. Aynan ikki yaruzli xumdon ham bronza davri mahsuli o'zi. O'sha paytgacha bir yaruzli xumdonda hunarmandlar sopollarni pishirishgan bo'lsa, bronza davriga kelib ikki yaruzli xumdon paydo bo'ladi. Miqdorini kuchaytirmagan holda yetkazib beradi, sifatli pishishiga sababchi bo'ladi. Bu dehqonlarniki. O'troq hayot kechirgan hunarmandlarni ishi bu. O'shaning uchun ularning sopollari sifatli, jarangli chiqqan. Kuymagan, chiroyli chiqadi, qizg'ich chiqadi, oqroq chiqadi, sifatli chiqadi. Chorvadorlarniki bir yaruzli xumdonda pishiradi, chunki ular ikki yaruzli xumdonni ko'tarib yura olmaydi. Tez-tez ko'chib yurishini inobatga olib, olovxonasi ham, ko'zalar teriladigan joy ham bitta bo'lgan. Shuning uchun ularda olov birdaniga yonganligi sababli haliga olov mahsulotni, ya'ni sopolni kuydiradi, qoraytiradi. Shu holat sopollarda saqlanib qolgan, bizda mana bu qismimizda ekspozitsiyamizda bularni ko'rishimiz mumkin. Bronza davri o'troq dehqon jamoalari yaratgan sopolli madaniyati sug'orma dehqonchilik bilan birga hunarmandchilikning turli sohalari, ayniqsa kulolchilikda yuksak iste'dod egalari bo'lgan. Bular moddiy madaniyatda yorqin o'z ifodasini topgan. Ushbu madaniyatda olib borilgan izlanishlar davomida fanga noma'lum bo'lgan ko'plab yangiliklar, jumladan yurtimizda bundan 3,5-4 ming yil avval shahar madaniyati, ibodatxona, arka alo,
hunarmandchilik markazlari bo'lganligi ilmiy isbotlandi. An'ana sifatida Sopolli madaniyatining ilk yodgorligi Sopolli tepada qabrlarning tuzilishi, qurilish tartibi, keyingi bosqichlarda Jarqo'ton, Ko'zali, Molali, Bo'ston manzilgohlarida saqlanib qolganligini kuzatish mumkin. Bu artefaktlar qabrlarda ko'rinadi. U davrda chunki qabrlar hozirgi darajada bo'lmagan. U davrda insonlar keyingi hayotda yashashlariga ishonib, vafot etgan yaqinlari bilan birga o'sha idishlarda oziq-ovqat mahsulotlari bilan nima kasb bilan shug'ullangan bo'lsa, o'sha kasbkorga tegishli bo'lgan buyumlar birgalikda ko'milgan. Ayol kishi bo'lsa, zeb-zinat buyumlari bilan ham birga ko'milgan. Mana hozir bizning bronza davri ekspozitsiyamizda namoyish etilayotgan o'sha ayollarga tegishli bo'lgan ko'zgular, monchoqlar, sirg'alari bor mana, zeb-zinat buyumlar, sopol buyumlar, bularning hammasi deyarli qabrlardan chiqqan. Qabrlarda bo'lganligi uchun ular yaxshi saqlanib qolgan. Chunki orada 3,5 ming yillik tarix bor. 3,5 ming yilda bu idishlar bu daraja saqlanib qolishini o'zi bu katta muvaffaqiyat biz uchun. Havo kirmasligi oqibati, keyin mana sopol buyumlar havodan olib chiqilib, mana hozir bizda turibdi. Ular shu darajada yasalganki, hozirgi ustalar ham buni sinov tariqasida uni loyini harakat qilib topishga, yasashga harakat qilganda ham jarangdorlik jihatidan o'xshamayapti. Juda chiroyli, juda sifatli. Mana hozirgi kunda biz xo'jaligimizda ishlatadigan, uyimizda ishlatadigan vazalar, kosalar, bularning hammasi bronza davrida hunarmandlarimiz tomonidan yasab qo'yilgan. Ahmad al-Asqarov boshligida olib borgan arxeologik izlanish natijasida Surxondaryoni Sopolli tepa, Jarqo'ton hududlaridan yaxshigina dalillar chiqqan. Yirik xumni ichidan yerga cho'ktirib maxsus qilingan xumni ichidan, xumdonning ichidan bug'doy qorayib ketgan bug'doy qoldiqlari chiqqan. Shu bilan birga Jarqo'ton yodgorligida ibodatxonasi bor. U ibodatxonani o'zi ham bu yodgorlikni maxsus maqomga ega bo'lgan yirik yodgorlik bo'lganligidan dalolat beradi. Bugungi kunda mana ilk shahar madaniyati sifatida Jarqo'ton tan olingan, dunyo tarixchilari orasida ham ular o'sha tan olinishini asosiy sabablaridan biri ham bu ibodatxonani maxsus insonlarning mafkuraviy markazi ibodatxonasini mavjudligidadir. Ibodatxonani ishlab chiqaruvchi xo'jalik qismidan, ya'ni ibodat uchun kerak bo'lgan narsalarni maxsus alohida xona qilishib, o'sha yerdan ishlab chiqarishgan. Shu qismidan uzum danaklari topilgan. Oshib o'rganilayotgan ibodatxonalar. Jarqo'ton olov ibodatxonasi yoki Ganur ibodatxonasi shuni ko'rsatadiki, bronza davrida markazlashgan dinga asos solingan. Bunday deyishimizga sabab shuki, monumental ibodatxonalar qurilgan. Jarqo'ton olov ibodatxonasi, Tagalog, Ganur ibodatxonalari, Dashli ibodatxonalari, mana shu bronza davrining eng rivojlangan ibodatxonalar. Bular monumental. Bular 5 metrlik mudofaa devorini o'rab olingan. Ishlarida katta ibodat qilinadigan altarlar, platformalar mavjud. Rivojlangan arxitekturasi mavjud. Bu o'sha rivojlangan dinni ko'rsatadi. Har qanday dinning bu bronza davrida bo'ladimi yoki keyingi davrlarda har qanday dinning eng rivojlangan shakli bu o'sha dinning ibodatxonasi. Markazlashgan ibodatxona qurildimi, demak din markazlashgan bo'ladi. Undan rivojlangan shakli yo'q dinning. Eng rivojlangan shakli bu ibodatxonasi. Bronza davrida ibodatxonalar qurilgan. Lekin mana shu ibodatxonalarning xarakteri masalasida olimlar o'rtasi tortishuvlar bor. Ayrim olimlar olov ibodatxonasi deyiladi. Ayrimlar protozardushtilik ibodatxonasi deb ta'rif berilyapti. Bu dinning xarakteriga. Shunaqa artefaktlarimiz, shunaqa arxeologik topilmalarimiz chiqyaptiki, zardushtilikni so'nggi bronza davri bilan bog'lashga imkon beryapti. Buni hattoki mana jahon aviatsiyashunosi olimasi Meri Boys
ham asarlarda keltirib o'tgan va shu keltirib o'tgan dalillar aynan biz shu yodgorligimizda, Jarqo'ton yodgorligimizda o'z aksini topgan. Shu ibodatxonada aksini topgan. Nimasi bilan aksini topgan? Zardoshtilikda biz yaxshi bilamiz, 4 ta muqaddas unsuri bor. Suv, havo, olov va yer. Shu belgilar aynan shu 4 ta unsurga tegishli bo'lgan topilmalar deymizmi? Bularni hammasi shu yodgorlikda ko'rinib turibdi. Nimasi bilan? Birinchidan, Jarqo'ton yodgorligidan oldin aholi Sopoli Tepa degan yodgorligimiz bor. Sopoli Tepa yodgorligida yashagan 200-300 yillar yetta faoliyatda bo'lgan. Suv o'zanini o'zgarishi natijasida suv qaysi tarafga ketadigan bo'lsa, demak ular ko'chishga majbur. Sopoli Tepada yerni muqaddasligini deymizmi yoki havoni muqaddasligini ko'rsatishimiz mumkinmi? Inson vafot etsa, uyini ichiga dafn etishgan. Erkak kishi vafot etsa, ostonasini ostiga, ayol kishi bo'lsa, o'choq, oshxona ostiga, yoshi katta ulug' inson bo'lsa, har bitta xonadonda topinish o'chog'i bo'lgan. Chunki olovga topinishgan ular. Ulug' inson bo'lsa, o'sha olovi bor xonaga dafn etilgan. Ularni o'lgan deb hisoblashmagan, o'zlari bilan birga yashayapti deb hisoblashgan. O'sha oradan 300-400 yil vaqt o'tyapti, Jarqo'tonga o'tishgandan keyin qarangki, Jarqo'tonning ilk bosqichlarida xuddi shu tizim davom etib kelyapti. Lekin Jarqo'tonning ikkinchi bosqichiga o'tganda esa butunlay mafkurada o'zgarish ko'rishimiz mumkin. Alohida 20 gektarli qabriston barpo etishgan. Xuddi hozirgidek insonlarni dafn etish endi uyini ichida emas, alohida qabristonga olib chiqilgan. Bu nimadan dalolat beradi? Toza havoni sof saqlashga qaratilgan birinchi belgi hisoblanadi. Ikkinchisi, o'sha ibodatxonani o'zida ibodatxona shunaqa qurilganki, podsho yashagan, ya'ni oqsoqol yashagan ark, qasr. Qasrdan baland tepalikda qurilgan. Ya'ni podsho yashayotgan qasrdan baland ibodatxona. U ibodatxona olov ibodatxonasi. Olov yonib turgan mangu. Uni izlari olov bilan bog'liq bo'lgan izlar bugungi kungacha rekonstruksiya ham qilindi. Ko'rib chiqilgan qanaqa bo'lgan ibodatxona bilan hammasi olimlar tomonidan yaratib bo'lingan. Shu ibodatxonaning kirish qismida tosh yo'lak qilingan. Hozirgacha bu tosh yo'lak saqlanib turibdi. Buzilmagan tosh yo'lak bor. Nimaga? Tashqaridan kelayotgan inson ibodatxonani yerini yomon qilmasligi uchun deymizmi, ifloslantirmasligi uchun tosh yo'lak to'shalgan. Shu tosh yo'lakni ikki tomonida quduqlarda suvlar bo'lgan. Suvlarda poklanib, keyin asosiy olov yonib turgan hududga kirgan. Mana ko'rdingizmi, 4 ta unsurini o'zi ham zardo'shchilikning asosiy elementlari so'nggi bronza davriga tegishli bo'lgan mana shu yodgorlikda aks etib turibdi. Bronza davri o'zida juda katta ixtirolarni namoyon etgan. Bu kashfiyotlarning eng kattasi ushbu davrda insonlar ilk davlatchilikka asos solganidir. Bronza davrining xususiyatlari